O'rtoqlar, 70 kvadratli новостройка miz Bodomzorning eng yaxshi joyida joylashgan. Bodomzor masjidining chorrahasining yonida joylashgan mana shu 10 qavatli новостройка 6-qavatida. Hozir двор ini ko'rsataman, двор ini ham bitta ko'ringlar. Bu двор imizni ko'rinishi. O'rtoqlar, зеленый zonalarga, площадка larga e'tibor berasizlar. Farzandinglar o'ynaganda xotirjam uyda dam olib o'tirasizlar. Mashina qo'yishga ham bemalol joylar mavjud. Bu joyi yaxshi tomoni, 24 ga 7 qo'riqlash xizmatlari ham bor. Endi uyi ichini yuqoridan bitta ko'ramiz. Manzaraga e'tibor beringlar, o'rtoqlar. Qaranglar, qanaqa chiroyli manzara. O'zinglarni balkoninglardan ko'rib turadi. Toqqa chiqishni hojati yo'q. Tog'da atmosferasini mana shu balkonni o'zidan ham bemalol his qilib tursanglar bo'ladi. Yoninglarda botanika bog'i, o'rtoqlar, havo mazza. Endi uyi ichini ko'ramiz. Balkondan kirishinglardan mana shunaqa bag'ri keng спальня ga kirib kelinadi. Bu спальня xonaga e'tibor beryapsizlar, o'rtoqlar, juda ham katta va keng. Bu shkaflarga e'tibor beradigan bo'lsanglar, встроенный qilingan. Ko'ryapsizlar, ichida ham yarim metr joy bor. Faqatgina ba'zi bir mebel texnikalarni qo'yib maza qilib yashasanglar bo'ladi. Bu yoq tomonimizda прихожка bo'ladi. Chiqishinglardan chap tomoninglarda mana shunaqa zalga kirib kelinadi. Mana zalni ham bitta ko'rsatay. Ko'ryapsizlar, remontimiz идеальный holatda turibdi. Faqatgina aytyapman, ba'zi bir mebel texnikalarni qo'ysanglar mazza qilasizlar. Aytgancha, bu yerda ham встроенный shkaf qilingan, ko'ryapsizlar, ichiga kirgizilgan. Bemalol maza qilib kiyim-kechaginglarni joylashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Podyezddan kirishinglardan mana shunaqa chiroyli прихожка si, to'g'ri кухня ga kirib kelamiz. Кухня ni qaranglar, zal hisobida qanaqa kattaligini ko'ryapsizlar-yu. Полный mebel texnikalar потолок gacha qilingan, даже холодильник larimizgacha ham turibdi. Bu yoqdan chiqishinglarda санузел ga kirib kelinadi. Bu yoqda душевой variant qilingan. Bu yoq tomonimizda esa hojatxonasi. Hurmatli kuzatuvchilar, uyimizda 70 kvadrat, ikki xonali, 6 qavatda joylashgan, jami 10 qavatli новостройка miz edi. Ha, aytguncha, narxiga qiziqyapsiz. Narxiga keladigan bo'lsa, 115 ming dollar so'rayapmiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsanglar, ozroqgina kelishtirib, baraka qilib yuboramiz. Mana shunaqa yaxshi uy joylarni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Uy Joy City bilan oson va qulay.